homiladorlik davrida og'riq qoldiruvchi dorilarni iste'mol qilish har doim ham to'g'ri bo'lmaydi. Ko'pchilik og'riq qoldiruvchi dorilarning tarkibida diklofenak degan moddasi bo'lganligi sababli tavsiya etilmaydi, chunki diklofenak moddasi nosteroidni yallig'lanishiga qarshi preparatlar tarkibiga kiradi va bu moddalar homila yurak faoliyatiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Masalan, bir marta, iki martadagi o'ta kuchli og'riq paytida ishlatiladi zarurat bo'lganda, lekin ko'p ishlatish mumkin emas. Undan tashqari boshqa og'riq qoldiruvchilar bor, faqat og'riq qoldiruvchi ta'siri bor moddalar bor. Masalan, siz bilgan analgen, trimol, bu moddalarni ichsiz bo'ladi, umuman mumkin emas degan holat emas. Ayniqsa homiladorlik 3 oylik, dastlabki 3 oyligidan keyin, ya'ni 2 trimestrdan boshlab ichish mumkin. Lekin bir narsaga e'tibor berish kerak, bosh og'riqlari, beldagi og'riqlar, tish og'riqlari, bu og'riqlarni hammasini avval sababini topib olib, sababi davolansa, mana shu preparatlarga murojaat qilishga to'g'ri kelmaydi. Lekin vaqtinchalik 1 yoki 2 martaga ichish organizmga yoki homilaga ziyon qilmaydi.